Assalomu alaykum, eski bozor kanalining aziz obunachilari. Mana sizlarga ikkita bo'g'oz olib kelib berdik, akalar. Mana ko'ringlar, akalar. Sizlarga ikkovi ham yuvosh jonivorlar. Akalar. Ko'ringlar yillarni. Qaranglar, uzun-uzun xojonalar sog'ishaveradi, akalar. Ko'ringlar, akalar. Qaranglar. Yosh bolasi ham tepmaydi, qarang nima. Cho'p. Mana. Qaranglar, akalar, ikkovini ham to'rt joyda yeluvlar. Ayoq qo'l sog'mol olaman deganlar bormi, akalar? Mana shivet, akalar. Narigisi o'zimiz jaydar mollardan. Qaranglar, akalar. Kallalarga e'tibor beramiz. Qaranglar. Top-toza turadigan mollar olaman deganlar bormi, akalar? Mana, akalar. Kallalarga e'tibor beramiz, akalar. Qaranglar, yeluvlar. Nomerimiz 91 816 11 19 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Yana bittamiz bor, 91 816 51 15 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Qaranglar, akalar, kallalariga e'tibor beramiz, kallalariga. Qaranglar, akalar. Qarang, dumi ochib turadi. Mana, akalar, tug'dirib zagarlab tashlasak, tug'dirib ham beraveramiz, akalar. Mana, akalar, bunisi ham xuddi shunaqa. Jonivorni qarang. Egizak tug'ib qolsa baxtli, akalar. Mana, akalar. Yosh bolasi ham usmaydi, tepmaydi, akalar. Mana, akalar. Aloqaga chiqaveramiz. YouTube'ga eski bozor desangiz chiqadi, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Paka.